Assalomu alaykum, Status kanali a'zolari, ingliz tili ixlosmandlari. Mana bugun Grammarway kitobimizning birinchi qismini 3-chi darsligiga ham yetib keldik. Yana bir marta eslatib o'tmoqchiman, Grammarway kitobimizning birinchi qismi mana shu tartibda sizga video darslik sifatida taqdim etilyapti. 2-chi, 3-chi, 4-chi qismlari o'quv markazlarida yoki boshqacha qulayroq tartibda sizga video darslik sifatida taqdim etiladi. Grammarway kitobini 4-tala qismini ham elektron variantlarini mana bu yerda ko'rib turgan Telegram kanalimizda topishingiz mumkin. Telegram kanalimizda nafaqat kitoblar, o'zingiz uchun ingliz tiliga oid barcha ma'lumotlarni topa olasiz degan umiddamiz. Unda 3-chi darsimizni boshladik. Demak, navbatdagi mavzuyimiz artikllar. Artikl o'zbek tilida mavjud emas. Artikl bu nima degani? Artikl ingliz tilida o'sha otlar o'zidan oldin ma'lum bir ko'rsatkich kelishini talab qiladi va shu sababdan ingliz tilida otlar oldidan artikl ishlatiladi. Lekin artikl ishlatiladigan holatlar, ishlatilmaydigan holatlar bor. Bu qoidalarni hozir birma-bir ko'rib chiqamiz. Demak, dastlab artikl ikki xil bo'ladi. The indefinite article. Indefinite article and definite article, ya'ni indefinite article bu noaniq artikl. Noaniq artiklni o'zi ham ikki xil, a n. A bu undosh tovush bilan boshlangan otlar oldidan ishlatiladi, n unli tovush bilan boshlangan otlar oldidan ishlatiladi. Masalan, a dolphin. Dolphin bu yerda ko'rib turganingizdek, unli undosh tovush bilan boshlangan hisobdan a ishlatiladi. Elephant. An elephant. Bu yerda elephant, ya'ni fil so'zi unli tovush bilan boshlangani uchun n ishlatamiz. Lekin a university, a university, universityda a ishlatilyapti. Bu yerda ko'rsatilgan tovush u deb talaffuz qilinyapti, ya'ni undosh bilan boshlanyapti. O'zi bu yerda harf unli, lekin tovush undosh bo'lyapti. Mana shu sababdan a ishlatamiz. Endi an hour so'zini ko'ramiz, ya'ni soat so'zi bu yerda an hour'da bu yerda undosh harf bilan boshlanyapti bu so'z, lekin bu yerda bu tovush talaffuz qilinmaydi talaffuzda. Shuning uchun n ishlatilyapti artikl. Endi noaniq artikl qanday holatlarda ishlatiladi? Noaniq artikl birlikdagi sanaladigan otlar oldidan ishlatiladi. Masalan, it is a dog. Kuchuk. U kuchuk. She is a doctor. U doktor. Masalan, it is a dog. Bu yerda kuchuk sanaladi, birlikda doktor sanaladi va birlikda. Endi sanalmaydigan otlar va ko'plikdagi otlar bilan noaniq artikl ishlatiladi. Bunday holatda biz some uni o'rniga some ishlatamiz, ya'ni some ba'zi, bir nechta degan ma'nolarni beradi. Some chocolate, biroz shokolad. Bu yerda chocolate, ya'ni shokolad ingliz tilida sanalmaydi. Some eggs, tuxum, bir nechta tuxumlar bo'lyapti. Tuxumlar sanaladi, lekin bu yerda ko'plikda ishlatilgan. Endi agar sifatlar, bu yerda sifatlar oldidan, biz noaniq artikl faqat otlar oldidan ishlatiladi. Agar otdan oldin sifat kelsa, bu yerda o'sha artikl sifatdan oldinga o'tadi. Masalan, it is a car, bu mashina. Endi it is a fast car deydigan bo'lsak, bu yerda u judayam tez yurar mashina bo'ladigan bo'lsa, demak bu yerda ko'rib turganingizdek a noaniq artikl sifatdan oldinga ko'chgan. It is also an expensive car deyilgan. Yana bu yerda u shuningdek qimmat mashina, ya'ni sifatdan oldinga ko'chyapti bu yerda ham. Endi bu yerda yana o'sha noaniq artiklga ishlatilishiga oid mashqlar berilgan. Bu mashqlar ham bajarib o'tasiz. Endi biz noaniq artiklni tugatdik. Endi aniq artikl. Definite article. Aniq artikl z birlikdagi va ko'plikdagi otlar oldidan ishlatilishi mumkin. Ya'ni sanaladigan, sanalmaydigan otlar ham oldidan ham ishlatiladi. Endi buni noaniq artikldan qanday farqlaymiz? Demak, aniq artikl, demak biz o'sha biror narsa haqida gapirganimizda o'sha narsa tegishli bo'lgan guruhdan aynan bittasini nazarda tutsak va o'sha narsa so'zi
sözlovchi tinglovchiga ma'lum bo'lsa, o'sha narsa aniq bo'ladigan bo'lsa, biz aniq artikldan foydalanamiz. Ya'ni o'z nomlari aytib turibdi-ki, o'sha narsa gapirayotgan predmetimiz bizga aniq o'sha narsa. Ya'ni masalan, masalan stol ustida 10 ruchka turibdi. O'sha ruchkalardan agar biz xohlagan bittasini nazarda tutsak, noaniq artikl ishlatamiz. Chunki biz aniq qaysi ruchkalarga o'sha 10 ruchka har xil ruchka bo'lishi mumkin. Ya'ni har xil qora ruchka, qizil ruchka bo'lishi mumkin, ko'k ruchka bo'lishi mumkin. O'shandan xohlagan bittasini nazarda tutsak, noaniq artikl. Agar o'shandan aniq bittasini, masalan, ko'k ruchkani nazarda tutadigan bo'lsak, so'zlovchi va tinglovchiga aniq bo'lsa, biz aniq artikldan foydalanamiz. Masalan, qarang. Bu yerda o'sha aniq artikldan ishlatilgan ot who or which, ya'ni kim yoki qaysi so'rog'iga javob bo'ladi. Masalan, bu yerda misol keltirib mashina keltirib o'tilyapti. I can see a car. Men mashinani ko'ryapman. The car is red. Mashina qizil. Bu yerda ko'ryapmizki, men mashinani ko'ryapman. Mashina qizil. Demak, biz o'sha mashinani aniq ko'rib turibmiz. Shuning uchun bu yerda mashina oldidan aniq artikl ishlatilyapti. Endi shuningdek quyidagi otlar oldini ham ishlatiladi. Masalan, o'sha tabiat dunyoda bitta bo'lgan, dunyoda bitta, umuman olamda bitta bo'lgan narsalar oldidan aniq artikl ishlatiladi, ya'ni otlar oldi. Masalan, the earth, yer bitta, the sky, osmon bitta, the sun, quyosh bitta, the pansenon, pansenon ya'ni ibodatxona, bu bitta, boshqa bunaqa pansenon degan ibodatxona yo'q. The Taj Mahal, Taj Mahal ham bitta. Endi daryo nomlari oldidan dengizlar, okeanlar, tog' tizmalari, cho'llar va orol guruhlari va davlatlar oldidan ham ishlatiladi. Masalan, the Nile, Nil daryosi, the Mediterranean, O'rta Yer dengizi, the Atlantic, Atlantik okeani, the Alps, Alp tog'lari, the Sahara, Sahara cho'li, the Bahamas, Bagamalar, the USA, AQSh Qo'shma Shtatlari. Endi shuningdek musiqa asboblari oldin ham aniq artikl ishlatiladi. The piano, the guitar, the violin. Va shuningdek millatlar oldidan va o'sha oila nomlari oldidan, ya'ni familiyalar oldidan aniq artikl ishlatiladi. Masalan, the Chinese, xitoyliklar, the Italians, italyaklar, the Smiths, Smithlar oilasi, the Browns, Brownlar oilasi. Shuningdek morning, ertalab, afternoon, tushlikdan so'ng, evening, kechqurun so'zlari oldin ham aniq artikl ishlatiladi. Endi aniq artikl ishlatilmaydigan holatlar. Masalan, ko'plikda biror narsa haqida gapirsak va uni umumiy ma'noda gapiradigan bo'lsak, biz aniq artikl ishlatmaymiz. Masalan, lions are wild animals. Ya'ni sherlar yovvoyi hayvonlar. Bu yerda aniq bitta sher emas, ya'ni umumiy sherlar haqida gap ketyapti. Shuning uchun bu yerda qo'llay olmaymiz. Shuningdek, before proper nouns bu shaxs nomlari oldidan aniq artikl ishlatmaymiz. This is Jane, bu Jane masalan. Shuningdek, taom nomlari oldidan masalan breakfast, nonushta, tushlik, kechki ovqat onlari oldidan ishlatmaymiz. Shuningdek, sport turlari, o'yinlar oldidan ham aniq artikl ishlatmaymiz. Uning o'rniga biz tennis is an exciting sport. Bu yerda ko'ribmizki, tennis so'zi oldidan artikl ishlatilmagan. Shuningdek, agar biror ot oldidan ko'rsatish olmoqchi keladigan bo'lsa, artikl ishlatmaymiz. Bu nima uchun? Chunki ingliz tilida bitta oldidan, ot oldidan bitta ko'rsatkich kelish kerak. Bu yerda o'sha ko'rsatish olmoqchilari o'sha artikl vazifasini o'taydi. Endi shuningdek, maktab, ibodatxona, kravat, shifoxona, qamoqxona, uy oldidan artikl ishlatmaymiz. Masalan, John goes to school at 8:30 in the morning. John maktabga 8 ertalab 8 yarimda maktabga boradi. Endi bu yerda o'sha artiklni talaffuzi va unga oid mashqlar ketilgan va bu mashqlarni o'sha qoidalar asosida bajarib chiqasizlar.